Sim kartasiz, Wi-Fi'siz internetdan qanaqa qilib foydalansa bo'ladi, jigar? Men uyda ish qilayotgan paytimda ishxonadan ko'p telefon qilib qolishadi. Ammo o'chib tushmasligi kerak, shu paytda men internetda foydalanishim kerak. Albatta, Akbarxon aka, buni imkoni bor. Hurmatli obunachilar, sim karta yo'q bo'lsa ham, Wi-Fi yo'q bo'lsa ham internetdan foydalansa bo'ladi. Shunaqa лайфхак lar qiziqarli bo'lsa, bizga obuna bo'linglar. Buni men sizlarga o'rgatib qo'yaman. Endi mana авиарежим qilamiz. Antenna yo'q. Endi секретный kodni teramiz. Ushbu kod bilan секретный menyu ochiladi va bunga birinchisi sim kartada sim kartamiz bormi, bosib kirib, radio signal quvvatini yoqib qo'yamiz. Авиарежим da turibdi. Biz esa YouTube'ga kiramiz. Qatirmasdan плавный ko'rsataveradi. Lekin авиарежим, Wi-Fi ham o'chiq. Mana endi, Akbarxon aka, авиарежим qilib turib, bemalol Wi-Fidan foydalansa bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bizda nafaqat kerakli ma'lumotlar, balkim kuniga 100 tadan ortiq smartfonga chegirmalarni e'lon qilamiz. Albatta bizga obuna bo'linglar.